Bugun men ko'pchilikni qiynayotgan juda muhim savolni tushuntiraman. PJ hisoboti bo'yicha pullar nima uchun bir necha oyga kechikdi? Bu kechikish kimga ta'sir qiladi? Kim xavotir olishi kerak? Kim esa shunchaki hujjat yoki tizim tekshiruvini kutish kerak? Bu ma'lumot juda muhim. Chunki gap oddiy raqamlar haqida emas. Odamlarning oyligi, nafaqasi, kompensatsiyasi, ijtimoiy to'lovi yoki hisob-kitob orqali kelishi kerak bo'lgan real pul haqida ketmoqda. Agar siz yoki yaqinlaringiz pul tushmadi, hisobot yopilmagan, tizimda ko'rinmayapti, hali tekshiruvda degan javoblarni eshitayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Men bugun masalani murakkab til bilan emas, oddiy odam tushunadigan qilib, lekin ekspert nuqtai nazaridan batafsil tushuntiraman. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bu mavzu faqat bugun emas. Keyingi oylarda ham ko'pchilikka kerak bo'ladi. Avval bu jarayon qanday ishlaganini tushunib olaylik. Oldin ko'p holatlarda hisobot topshiriladi, mas'ul tashkilot yoki ish beruvchi ma'lumotlarni kiritadi. Keyin shu ma'lumot asosida odamga pul hisoblanadi. Ya'ni pulning kelishi faqat davlat pul ajratdimi yoki yo'qmi degan bitta savolga bog'liq emas. U bir nechta bosqichdan o'tadi. Ma'lumot kiritilishi, hisobot tasdiqlanishi, shaxsiy ma'lumotlar mos kelishi, bank rekvizitlari to'g'ri bo'lishi, qarzdorlik yoki ortiqcha to'lov tekshirilishi, keyin mablag' to'lovga chiqarilishi kerak. Oldin ayrim joylarda bu jarayon ko'proq qo'lda yuritilgan. Masalan, mas'ul xodim hujjatlarni qog'ozda qabul qilgan, keyin ro'yxat tuzgan, keyin yuqoriga yuborgan. Shuning uchun xatolar bo'lsa ham ba'zida mahalliy darajada tez tuzatish mumkin edi. Hozir esa ko'p jarayonlar elektron tizim orqali yuritiladi. Bu bir tomondan yaxshi, shaffoflik oshadi. Kimga qancha pul hisoblangani ko'rinadi. Soxta ma'lumotlar kamayadi. Lekin ikkinchi tomondan tizimda bitta raqam noto'g'ri bo'lsa ham to'lov to'xtab qolishi mumkin. Eng katta o'zgarish shundaki, hozir ko'p to'lovlar avtomatik tekshiruvlardan o'tadi. Masalan, pasport yoki ID karta ma'lumoti, JSH raqam, bank plastik kartasi, ish joyidan berilgan ma'lumot. Soliq yoki pensiya jamg'armasi bazasidagi yozuvlar bir-biriga mos kelishi kerak. Agar bir joyda ism Gulnora deb yozilib, boshqa bazada Gulnora deb noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, tizim darrov to'lovni o'tkazib yubormasligi mumkin. Odam esa uyda kutib o'tiradi va nega mening pulim kelmayapti deb o'ylaydi. Kechikishlarning yana bir sababi hisobotning o'z vaqtida yopilmasligi. Ko'pchilik pul davlatdan yoki tashkilotdan to'g'ridan-to'g'ri keladi deb o'ylaydi. Aslida esa to'lovlar ko'pincha hisobot davriga bog'liq bo'ladi. Masalan, yanvar oyi uchun ma'lumot fevralda tasdiqlanadi. Fevralniki martda ko'radi. Agar fevral hisobotda xato bo'lsa, mart to'lovi ham ta'sirlanishi mumkin. Shunday qilib, bitta oyning xatosi keyingi 2 yoki 3 oyga cho'zilib ketadi. Endi men eng muhim savolga o'taman. Kimlar albatta harakat qilish kerak, kimlar esa vaziyatni tekshirtirib, sabr bilan kutishi mumkin. Birinchi guruh. Hujjatlarida tafovut bor odamlar. Masalan, sizning ID kartangizdagi familiya yangilangan, lekin tashkilot bazasida eski familiyangiz qolgan. Ayollarda turmushga chiqqandan keyin familiya o'zgargan bo'lishi mumkin. Bank kartasi esa eski familiyaga ochilgan. Tizim bunday holatda pulni xavfsizlik sababli ushlab qolishi mumkin. Chunki tizim uchun bu bir odam yoki ikki xil odamni tekshirish kerak bo'ladi. Ikkinchi guruh. Bank rekvizitlari noto'g'ri yoki faol bo'lmaganlar. Masalan, odam bir yil oldin ochilgan kartasini bergan, lekin karta muddati tugagan yoki karta bloklangan, yoki karta boshqa bankda, lekin tizimda eski bank ma'lumoti qolgan. Siz menga pul hisoblangan degan javobni eshitishingiz mumkin. Lekin hisoblangan bilan kartaga tushgan bir xil narsa emas. Hisoblangan pul to'lovga chiqarilgan bo'lishi mumkin, lekin bank tomonidan qaytgan bo'lishi ham mumkin. Uchinchi guruh. Ish beruvchi mas'ul tashkilot hisobotni kech topshirganlar. Mana oddiy misol. Farhod ismli ishchi yanvar, fevral, mart oylarida ishlagan. Unga qandaydir to'lov yoki kompensatsiya hisobot asosida tushishi kerak. Buxgalter yanvar hisobotini o'z vaqtida topshirgan, lekin fevral hisobotida xato qilgan. Ish kunlari noto'g'ri ko'rsatilgan yoki JSH raqamida bitta raqam adashgan. Tizim fevralni qabul qilmagani uchun martdagi hisob-kitob ham to'liq ko'rinmaydi. Natijada Farhod 3 oy kutadi. Unga pul yo'q deyishmaydi. Lekin pul ham kelmaydi. Sabab esa mablag' yetishmasligi emas, hisobotdagi xato bo'lishi mumkin. 4-guruh. Yangi ro'yxatga kirganlar. Agar siz yaqinda ariza bergan bo'lsangiz, tizimda 1-marta ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsangiz, pul darrov tushmasligi normal holat bo'lishi mumkin. Chunki sizning ma'lumotlaringiz bir nechta bazadan tekshiriladi.
Masalan, yashash manzilingiz, oilaviy holatingiz, daromadingiz, ish joyingiz, bank hisobingiz avval shu turdagi to'lov olgan-olmaganingiz tekshiriladi. Bu jarayon ba'zida bir necha kun, ba'zida bir necha hafta, hatto chiqsa bir necha oyga cho'zilishi mumkin. 5-guruh ortiqcha to'lov yoki qarzdorlik aniqlanganlar. Ba'zi odamlar buni bilmaydi. Masalan, oldingi oyda sizga 800 ming so'm tushishi kerak edi. Lekin noto'g'ri hisob-kitob sabab 1 million 200 ming so'm tushgan bo'lishi mumkin. Keyingi oy tizim bu farqni ko'rib to'lovni ushlab qoladi yoki qayta hisoblaydi. Odam esa nega bu oy pul kelmadi deydi. Aslida avvalgi ortiqcha to'lov keyingi davr hisobidan ushlab qolingan bo'lishi mumkin. Bu holat ayniqsa ijtimoiy to'lovlar, ish haqi qo'shimchalari, kompensatsiyalar va ayrim nafaqa turlarida uchraydi. Endi xavotir olmasligi mumkin bo'lgan holatlarni ham aytaman. Agar sizning hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lsa, tashkilot hisobot qabul qilindi, to'lov reyestriga kiritildi deb aniq javob bersa, kechikish texnik navbat sababli bo'lishi mumkin. Ya'ni sizning pulingiz bekor qilinmagan, faqat to'lov navbatida turibdi. Bunday paytda har kuni 10 ta joyga yugurish shart emas. Lekin rasmiy javobni yozma yoki elektron shaklida olib qo'yish juda muhim. Keling, real hayotga yaqin bir misol ko'ramiz. Dilorom opa 3 oy davomida pul kutdi. Unga mahallada hali tushadi deyishgan. Banka borsa bizga to'lov kelmagan deyishgan. Tashkilotga borsa ro'yxatda borsiz deyishgan. Oxiri tekshirilganda uning JSSH raqami bir hujjatda to'g'ri, boshqa hujjatda bitta raqam bilan noto'g'ri kiritilgani aniqlangan. Natijada tizim uni to'lov ro'yxatiga kiritgan, lekin yakuniy tasdiqdan o'tkazmagan. Xato tuzatilgandan keyin unga 2 oy uchun pul bir martada tushgan. 3-oy esa keyingi to'lov davriga o'tgan. Yana bir misol. Jasur aka ish joyidan kompensatsiya kutayotgan edi. Buxgalter hammasini yubordik dedi. Lekin keyin ma'lum bo'ldiki, hisobot yuborilgan, ammo rad etilgan. Chunki bir nechta xodimning ish haqi bo'yicha ma'lumotlari soliq tizimidagi ma'lumotlar bilan mos kelmagan. Buxgalter esa rad etilgan xabarnomani ko'rmagan yoki e'tibor bermagan. Natijada xodimlar bir necha oy kutgan. Bu yerda xodimning aybi yo'q, lekin u baribir zarar ko'rgan. Birinchi tuzoq hisobot topshirildi degan gap har doim ham hisobot qabul qilindi degani emas. Bu ikki tushuncha boshqa-boshqa. Mas'ul xodim hisobotni tizimga yuklagan bo'lishi mumkin. Lekin tizim uni tekshirib, xatolar sababli qaytargan bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz doim hisobot topshirildimi deb emas, hisobot qabul qilinganmi, tasdiqlanganmi, rad etilmaganmi deb so'rashingiz kerak. Ikkinchi tuzoq pul ajratilgan degan gap ham pul kartangizga tushadi degani emas. Mablag' umumiy reyestrga ajratilgan bo'lishi mumkin. Lekin sizning shaxsiy to'lovingizda xato bo'lsa, pul sizga tushmaydi. Bu xuddi avtobus yo'lga chiqqaniga o'xshaydi. Lekin sizning ismingiz yo'lovchilar ro'yxatida noto'g'ri yozilgan bo'lsa, siz avtobusga chiqa olmaysiz. 3-nozik nuqta. Bank kartasi egasi bilan to'lov oluvchi bir xil bo'lishi kerak. Ba'zi odamlar erimning kartasiga tushsin, onamning kartasini berdim, farzandimning kartasi bor deyishadi. Ayrim to'lovlarda bu mumkin emas. To'lov aynan huquqi bor shaxs nomidagi kartaga tushishi kerak. Aks holda bank yoki tizim to'lovni qaytarishi mumkin. 4-nozik nuqta. Vaqtinchalik ro'yxat yashash manzili va hududlar almashinuvi. Agar siz bir tumanda ro'yxatda turib, boshqa tumanda yashayotgan bo'lsangiz, ayrim to'lovlarda mas'ul hudud masalasi chiqadi. Bir tuman siz bizda emassiz deydi. Ikkinchi tuman siz hali bizga o'tmagansiz deydi. Natijada odam ikki idora o'rtasida qolib ketadi. Bunday vaziyatda og'zaki javob bilan kifoyalanmaslik kerak. Qaysi hudud mas'ul ekanini yozma aniqlatish kerak. 5-nozik nuqta muddatlar. Ko'p odamlar 3 oy bo'ldi. Demak pulim kuyib ketdi deb qo'rqadi. Har doim ham unday emas. Agar sizning huquqingiz tasdiqlangan bo'lsa va kechikish texnik yoki hisobot sababli bo'lsa, o'tgan oylar uchun pul qayta hisoblanishi mumkin. Lekin siz ariza bermagan, hujjat topshirmagan yoki xatoni vaqtida tuzatmagan bo'lsangiz, ayrim holatlarda to'lov faqat murojaat qilingan kundan yoki tasdiqlangan sanadan boshlab hisoblanishi mumkin. Shuning uchun vaqtni cho'zmaslik kerak. 6-nozik nuqta telefon orqali aytilgan javob isbot bo'lmaydi. Sizga kelasi haftada tushadi deyishlari mumkin. Lekin 3 hafta o'tadi. Yana kuting deyishadi. Men doim tavsiya qilaman. Masalani og'zaki emas, yozma iz bilan yuriting. Elektron murojaat qiling. Ariza raqamini oling. Qabul qilingan sanani saqlang. Keyin masala cho'zilsa, sizda dalil bo'ladi. 7-nozik nuqta. Hamma kechikish bir xil sababdan bo'lmaydi.
Bir mahallada 10 kishining puli kechikkan bo'lsa, ularning hammasida bir xil xato bor deb o'ylamang. Birida bank kartasi muammo, ikkinchisida hisobot rad etilgan, uchinchisida familiya mos emas, to'rtinchisida ortiqcha to'lov ushlab qolingan bo'lishi mumkin. Shuning uchun hammaniki kechikyapti, demak men kutaman deyish xavfli. O'zingizning holatingizni alohida tekshirtiring. Birinchi qadam, o'zingizdagi asosiy hujjatlarni tayyorlang. ID karta yoki pasport, JSHSHIR raqamingiz. Bank kartangiz rekvizitlari, ariza topshirgan bo'lsangiz, ariza nusxasi yoki raqami, ish joyi orqali bo'lsa mehnat shartnomasi yoki ishga qabul qilish buyrug'i. To'lov turiga qarab tegishli ma'lumotnoma va oldingi to'lovlar bo'yicha SMS yoki bank ko'chirmasini tayyorlab qo'ying. Ikkinchi qadam, mas'ul tashkilotdan aniq 3 ta savolga javob oling. Birinchisi, mening ma'lumotim tizimda bormi? Ikkinchisi, hisobot qabul qilinganmi yoki rad etilganmi? Uchinchisi, to'lov reyestrida mening ismim bormi va qaysi oylar uchun hisoblangan? Agar ular bilmaymiz desa, yozma murojaat qiling. Uchinchi qadam, bankni tekshiring. Bankka borib yoki mobil ilova orqali kartangiz faolmi? Hisob raqamingiz ishlayaptimi? Karta muddati tugamaganmi? To'lov qaytgan-qaytmaganmi? Shuni aniqlang. Ba'zi bank xodimlari faqat pul kelmagan deb aytadi. Siz aniqroq so'rang. Mening nomimga qaytgan to'lov bormi? Karta hisobimda cheklov bormi? Rekvizitlarim to'g'rimi? 4-qadam. Hujjatlardagi ism, familiya va JSHSHIRni solishtiring. Juda oddiy ko'rinadi, lekin eng ko'p xato shu joyda bo'ladi. ID kartadagi yozuv, bankdagi yozuv, ish joyidagi yozuv, arizadagi yozuv bir xil bo'lishi kerak. Ayniqsa apostrof harf almashinuvi, eski pasport seriyasi, yangi ID raqami, familiya o'zgarishi kabi holatlarni tekshiring. 5-qadam. Agar ish joyi orqali bo'lsa, buxgalteriyadan rad etish bayonnomasi yoki tizim javobini so'rang. Faqat yubordik degan javob yetarli emas. Qabul qilinganligi haqida tasdiq bormi deb so'rang. Agar hisobot rad etilgan bo'lsa, rad etish sababi ko'rsatilgan bo'ladi. Uni tuzatish kerak. JSHSHIR, ish kuni, daromad summasi, stavka, davr, lavozim, bank ma'lumoti yoki boshqa maydon xato bo'lishi mumkin. 6-qadam, elektron murojaat qiling. Murojaatda hissiyot bilan emas, aniq faktlar bilan yozing. Masalan, men falon to'lov bo'yicha falon oylar uchun mablag' olmaganman. Ariza sanasi falon, JSHSHIR falon, bank kartam falon bankda. Mas'ul xodim tomonidan hisobot topshirilgani aytilgan, ammo to'lov kelmagan. Hisobot holati rad etilgan yoki qabul qilinganligi, to'lov reyestriga kiritilmaganligi haqida yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Mana shunday yozsangiz, sizga umumiy gap emas, aniq javob berishlar kerak bo'ladi. 7-qadam, agar javoblar bir-biriga zid bo'lsa, yuqori turuvchi organga murojaat qiling. Masalan, mahalliy bo'lim bankda muammo desa, bank bizga to'lov kelmagan desa, demak o'rtada reyestr yoki hisobot bosqichida muammo bor. Bunday holatda siz ikki tomonning javobini yig'ib yuqori idoraga yuborishingiz kerak. Menga og'zaki javob berildi demang. Iloji boricha yozma javob oling. 8-qadam, kechikkan oylar bo'yicha alohida so'rang. Ba'zan odamlar faqat pulim qachon tushadi deb so'raydi. To'g'ri savol. Qaysi oylar uchun hisoblangan? Qaysi oylar to'lanmagan? Kechikkan davrlar keyingi to'lovga qo'shib beriladimi? Chunki bir oy tushib, 2 oy qolib ketishi ham mumkin. Siz har bir oyni alohida nazorat qilishingiz kerak. 9-qadam, agar sizda o'zgarish bo'lgan bo'lsa, darhol xabar bering. Masalan, familiyangiz o'zgardi, bank kartangiz almashdi, ish joyingiz o'zgardi, yashash manzilingiz o'zgardi, oilaviy holatingiz o'zgardi. Bularni vaqtida yangilamasangiz, keyin tizim ma'lumot mos emas deb to'lovni to'xtatishi mumkin. 10-qadam, hamma hujjatning nusxasini saqlang. Ariza topshirdingizmi, rasmga oling. Elektron murojaat qildingizmi, raqamni saqlang. Bankdan ma'lumot oldingizmi, skrinshot qiling. Buxgalter sizga javob berdimi, yozma shaklida so'rang. Bu mayda ko'rinadi, lekin nizoli holatda aynan shu dalillar sizni himoya qiladi. Demak, PJ hisoboti bo'yicha pullarning bir necha oyga kechikishi ko'pincha bitta sababga bog'liq bo'lmaydi. Sabab hisobotning o'z vaqtida tasdiqlanmagani. Tizimdagi xato, bank rekviziti, shaxsiy ma'lumotlarning mos kelmasligi, ortiqcha to'lovni qayta hisoblash, hududiy mas'uliyat yoki oddiy texnik navbat bo'lishi mumkin. Eng muhimi, siz jim kutib o'tirmasligingiz kerak. Har bir bosqichni tekshiring. Hujjat, hisobot, tasdiq, reyestr, bank va to'lov davri. Men ekspert sifatida shuni aytaman. Og'zaki va'dalarga emas, aniq hujjat va aniq javoblarga tayaning. Tushadigan gap yaxshi, lekin qaysi oy uchun? Qachon qaysi reyestr asosida degan savollarga javob bo'lmasa, muammo yana cho'zilishi mumkin.
Agar sizda ham pul bir necha oy kechikkan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi hudud nechanchi oydan beri kutyapsiz, sizga qanday javob berishdi? Boshqalar ham o'z tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot pul kutayotgan juda ko'p odamga kerak bo'lishi mumkin.